Uyg'ur bo'lsang balanga Uyg'urchani o'rgatgin. Uyg'ur bo'lsang balanga Uyg'urchani o'rgatgin. O'z tilingga suv qilib boshqa tilga yugatgin. Millat degan nima u ma'nisini tushunib, tili yo'q bir millatning yo'qligiga ishinib. Uyg'ur bo'lsang balanga Uyg'urchani o'rgatgin. Öz tilingni o'rgatmay chechen zerek balanga. Pichirlashib sarayda qo'yma uni dalanga. Boshqa tilda so'zlashib öz tilida so'zlalmay, yig'lab millat dardiga omitig'i kulalmay. Balang yolg'iz qolmasin, Uyg'urchani o'rgatgin. Ota bo'lsang har zaman g'imini ye go'dakni. Chunki farzand seningla emas balki millatning, cho'jang sudi sanqirda jig'i-jig'lab yurmagin, xato bosgan to'xodek tuxumini o'dakning. Uyg'ur bo'lsang balanga Uyg'urchani o'rgatgin. Oppoq desa Qarxo'ja bolasini kirpimi. Yumshoq derken tikini sanchilib ham tursimi. Ota ona so'ysila emas hargiz kupoya, millat so'ysa boshqacha ta'mi uning ziyoda. Uyg'ur bo'lsang balanga Uyg'urchani o'rgatgin. Mehmon bo'lib balangning o'zi tutgan uyida. Uyg'urlarcak Uyg'urcha ko'p sağan törede. Öz tilingda mungdishib, naqshi aytib kulishib, balang etgan tamoqni mazi qilib yeyishib, o'tay desang balanga Uyg'urchani o'rgatgin.